Assalomu alaykum akalar. Bor aka Gaming YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan bugun biz qisqacha yengil o'yinlardan biri Roadside Imperia o'yinini o'ynab ko'ramiz akalar. Video boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing va kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Biz bo'lmasa o'yinni boshlaganmiz allaqachon. Endi bu o'yinda biz nima qilamiz? Qisqacha tushuntirib beradigan bo'lsam, xo'sh. Zapravka deydimi? Yoqilg'i quyish shoxobchasi. Yana boshqa stansiyalar quramiz xullas bu o'yinda. Shu bizning asosiy ishimiz. Cho'l deydimi, nima deydi endi. Shunaqa joylarda gaz stansiyalarini quramiz. Zapravka boshqa balobatlarni qurib kuchaytiramiz do'stlar. Shu biz asosiy ishlarimizdan biri. Mana shunaqa akalar, ukalar, opalar, singillar, jigarlar, jiyanlar. Ko'rib turganlaringdek mana shunaqa kuchaytirib boraveramiz. Bu yerda urovin bor aka. Подтверди. Mayli, mayli. Keyin so'zlab qolamiz. Nima deyapti bu? U nima deyapti bu? Aha, bo'ldi, всё. Закончилось. Xo'sh, 12. Oho, yaxshi. Yana 12. Ha, demak buni kuchaytirganimiz sari mana bitta ko'rsatyapti. Puli ham oshaverar ekan, to'ldiradigan vaqti ham oshib boraverar ekan. Yaxshi. Обсуждаю deydi. Yaxshi o'yin. Qiziq o'yin o'ynashsa. Mana 30 bo'ldi mana. Уже bizda level ko'tarildi. Nechinchi level bo'libmiz? 2-chi levelga oshibmiz. Endi bizda nima ochiladi ekan bizda? Bizda menimcha avtomobillarga xizmat ko'rsatish ustaxonasi ochilsa kerak mabodo, adashmasam. Mana bu yerda avtomobillar chaqirish xizmati bor ekan. Foydalanamiz. Yaxshi akalar, endi bu 300 mingga ochilar ekan. Bizda hozircha 3000 bor ekan. 300 ming to'plasak endi bag'i zo'r bo'lib ketadi. 64 ming. Yaxshi, buni kuchaytirganimiz yaxshi biz. Bratanchik kelyaptilar. Nima deyapti bu brat endi? Bu brat katta bratlardanmi deyman-da. Alex ekan brat oti nimadirlar deyapti. Xullas yoqmayapti akaga. Changitib ketdi. Yaxshi stretchi soldi aka lekin. Kirib ketsin qadrga. Kazyol deyapti-yu. Rano ham bo'g'ilyapti. Bu albatta noto'g'ri. Bizga qarashli yerlarga to'laysizlar deyapti xullas bu brat. Kelib loylik qilyapti bu brat. Opasi jilli. Aha. Ikkita mashincha keldi. Xizmat ko'rsatish boshlandi bizda. Opalik. Shu qabul qilamiz. Давай, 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 tezroq, tezroq. Opale. Yet, yet. Yaxshi mana. Yaxshi, o. Brat nima deyapti? VIP investor ekan bu. Pul tikaman deyapti, короче. Foydani 50% menga deyapti. Ya, bo'lmaydi aka, 50-50 ishlaganimizdan ko'ra o'zimiz noldan kuchayib o'zimiz foyda o'zimizda qolgani tuzuk, durust bizga. Yaxshi. Hozircha savdolar yaxshi ketyapti. Yo'llar ham chatoq ekan. Yaxshi bo'lib ketadi sentyabr, oktyabr oylariga borib. Aha, kelaveramiz. Akalar mana kelib bolinglar. Nima deyapti? Bu nima deyapti bu? Брат. 108. Oh, ozgina qoldi, akalar. Давай bosamiz, akalar. Yana jicha pul tashlab ketinglar-da bizga. Shu bilan ustaxonani ham shunday to'g'irlab olsak, zo'r bo'lib ketadi. Yaxshi bo'lib ketadi. O, mana akalar, ustaxonamizni уже ishga tushirdik. Ustaxona emas ekan, akalar, мойка ekan. Мойка, avtomobillarni tozalash, yuvish xizmati ekan. Yaxshi bu. Endi baribir cho'ldamiz. Chetlarda endi. Yaxshi, mana ishchi xizmati. 150 ekan, ishchi xizmati olamiz. Xo'sh, 270 ekan. Tezroq 270 to'plab beringlar bizga, akalar. Lamasa qilmanglar. Tezlashamiz. Hozir, братан, shashmay turasiz endi. O'zi ishchilarimiz kamda o'zi, akajonim. Shunga endi xafa bo'lmaysiz. Yaxshi. 148. Yana ikkita moshincha kelsa, aka, sizga pul qilib berishim mumkinmi? Bemalol qilib beraman sizga. Ikkita moshincha kelsa hisob. Jicha shishmay turing endi, брат. 68. Go go go, akalar, kiringlar. Bunday bizin mizin Abdul Mabdullar almashtirib ketasizlar. Давай, давай. Yangilik bo'lsin. Eng toza bizin, boshqa gaz, paz, balobatlarlar bizni заправка mizda. Kelaverasizlar. United States of America. Amerikadagi eng ishonchli заправка bizni заправка. Va chang to'zon ko'tarilibdi уже. Chang to'zon ko'tarilibdi. Давай, давай, akalar, kiringlar, ey. Yalinavermasizlar. Давай, давай, bosamiz, akalar. Shu birinchi полоса deylar. Kiraverar ekan. Kiringlar, akalar, yaxshisi mana eng kuchligi bu atrofda eng kuchli biznes akalar bizning заправка mizda, akalarim. Biz заправка ga kirsalar hech adashmaysizlarda. Eng kuchligi 95 dan 90, 80 dan 100 gacha, 100 necha, xullas. Eng tozasidan bor bizda, xullas, kelaverasizlar. Eng toza, eng ishonchligidan bor. Bexijolat, bexavotir kelinaveradi, akalar. Вот это другое дело. Ana мойщик topildi. Мойка ni ham ishga qo'ydik endi bag'i. Qimmatlashadi ishlarimiz. Endi pul ko'payadigan paytga keldik. Bu 320 dan bor ekan bu. Yaxshi, yaxshi обсуждает. 320 dan yuvar ekan, akalar, zo'r-ku bu. Bu qismchani mana shu yerda yakunlaymiz, akalar. Biz bilan qoling, kanalga obuna bo'ling, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysangiz, keyingi qism chiqishiga albatta sizga xabari boradi, akalar. Mana shu qiziq joyga keldi o'yin, akalar. Biz bilan qoling.